Mongo. O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murod tavallud topgan kun. Asl ism sharifi Tog'ay Murod Mengnorov. Tog'ay Murod 1948-yilning 3-fevral sanasida Surxondaryo viloyatining Denov tumanida dunyoga kelgan. U 1972-yilda Toshkent Davlat Universitetining jurnalistika fakultetini tamomlagan. 1972-1975-yillarda Respublika radiosida muharrir, 1978-yilga qadar O'zbekiston fizkulturachisi gazetasida, 1982-1984-yillar oralig'ida Fan va turmush jurnalida adabiy xodim bo'lib ishlagan. Tog'ay Murod 1984-1986-yillarda Moskvada oliy adabiyot kursida tahsil olgan. Dastlab kichik hikoyalari, ocherklari e'lon qilingan. Birinchi yirik qissasi Yulduzlar mangu yonadi 1976-yili e'lon qilingan. Ot kishnagan oqshom, oydinda yurgan odamlar, momo yer qo'shig'i qissalarida qishloq hayotiga xos manzaralar aks etgan. Oydinda yurgan odamlar qissasi Oybek mukofotiga sazovor bo'lgan. Tog'ay Murod o'zbek va jahon adabiyotining eng yaxshi an'analarini muvaffaqiyat bilan davom ettirgan. Otamdan qolgan dalalar romanida O'zbekistonning mustamlakaga aylanishi va tunu kun mehnat qilib yashayotgan o'zbek dehqonlarining mustabid tuzum yillaridagi og'ir hayoti, isroblari hayotiy lavhalarda chizib berilgan. Mazkur asar asosida badiiy film ham yaratilgan. Yozuvchi Jack Londonning Boyning qizi dramasi va boshqa hikoyalarini, Ernest Seton Thompsonning Yovvoyi yo'rg'a qissasini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Vafotidan so'ng 2008 va 2012-yillarda tanlangan asarlari chop etilgan. Tog'ay Murod juda ko'nglim musaffo, do'stlikka umrini oxirigacha sadoqat saqlaydigan bir inson edi. Tog'ay Murodning yaqin do'sti, taniqli shoir, O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi a'zosi Yo'ldosh Eshbek. Lekin uni albatta barcha buyuk ijodkorlarga xos bo'lgan injiqliklari ham yo'q emasdi. Lekin bu injiqliklarini masalan yaqin do'stlariga ba'zan ko'rsatardi ham. Lekin men bilan bo'lgan umrini oxirigacha hamma biladi, biz ikkalamiz o'zaro do'stligimizni parvarishladik. Juda do'q tushirmasdan, hech qanday bir oramizdan kichkinagina bo'lsa ham xafachilik o'tgan yo'q. Chunki uni ham fe'li injiq edi. Men ham ja farishta emasman. Shunday bo'lishiga qaramasdan oramizda do'stlik to so'nggi kunlarigacha saqlanib qoldi. Biroz muddat men xabar ololmay qoldim. Unga ham menga ham bog'liq bo'lmagan bir uzrli sababga ko'ra o'shanga ham juda qattiq afsuslanaman. Hozirgacha afsuslanaman. Aytish kerakki, yolg'iz inson edi. Har tom manasi bilan men ham shunday edim. Bunday odamlarni hayot yo'li qiyinroq kechadi. Ya'ni butun san'at olamida guruhlardan iborat bo'ladi. Hayot jarayon shunaqa nimalarga qo'shilmasdi. Masalan, meni umrimni ko'p qismi minbarlarga chiqib, ijtimoiy masalalar gapirish bilan o'tdi. U shunaqa narsalarga biror marta chiqib gapirmasdi. Minbarlarga chiqib, uni ijodiga sarf etardi va doim xayol olami bilan yashardi. Bunday zotlardan, oddiy odamlardan talab qilinadigan muomala uslubi talab qilinmaydi. Buni boshqalar ham eshitish uchun aytayapman. Bular umuman boshqa olamda yashaydi. Ya'ni masalan, siz bilan suhbatlanganini bilmasligi ham mumkin. Menga O'raljon telefon qilib qoldi, televizorda ishlardi O'raljon, ular bilan bir uyda turardi. Bu do'stingiz dedi.
qandaydi salom bersam haligi olmadi keyin men domkomidim deydi o'sha supravka kerak deb so'radi hozir salom berdim haligi olmadingizku deb aytdi yo'q men sizni ko'rmadim dedi ana ko'rdingizmi ya'ni unikini insoniylikdan tashqari deb qabul qilmas kerak u o'z xayol olamida yurardi masalan sizga ko'zi qarab turaverardi lekin umuman sizni eshitmasdi uni men tushunardim meni tushunishimni u tushunardi ya'ni biz bir birimizni so'zsiz tushunardik u ko'p gapirmasdi juda yam kam gapirdi qisqa qisqa gapirardi u ham ko'ngli suygan odamga gapirardi g'alati bir go'zal bir telbaligi bor edi ajoyib bir jununi bor edi o'ziga xos ya'ni odamiyligi shunaqa ediki juda yaqin olardi u yaxshi ko'rgan odamni o'ziga uni fe'li bir insoniy fe'l bo'lib ozgina endi bir telbavor harakatlari bor edi o'shalar masalan men to'g'ri tushunardim ko'pchilik ham to'g'ri tushunardi lekin ba'zilar masalan noto'g'ri tushunib o'zicha uni chetlatishga ham harakat qildi masalan adabiy oqimlarda xotira kitoblarini ko'rsangiz kim demak yozmagan bo'lsa vaqtda demak shundan ham bilsa bo'ladi hasad deb tushunmas kerak chunki adabiyotni har kim har xil qabul qiladi lekin balkim hasad ham bo'lgandir yoqtirmagan tengdoshlarimizni tog'ay murodni yoqtirmagan bu o'zi adabiyotni demak qabul qilishi har kimniki har xil mana shu nuqtai nazardan tushunaman birov masalan Hemingway yaxshi ko'radi a men masalan Abdulla Qodiriyni yaxshi ko'raman shu nuqtai nazardan tog'i imratda ham oldiqirromlik ko'p bo'ldi masalan o'sha ozgina bir to'da adiblar xush ko'rmadi lekin uni eng yuksak tanqidchilar Ozod Sharofiddinov Umarali Nurmatov Alloh rahmat qilsin ular Ibrohim G'ofurov boshqa boshqalar ularni tan olib masalan iliq munosabat bildirdilar maqolalar yozdilar bu hazil gap emas ko'proq jahon adabiyotini o'rganishdan va qonida bo'lgan xalq dostonlari xalq og'zaki ijodidan kelib chiqib uning ijodini qaymog'i hosil bo'ldi bu degani nima degani o'sha modernistlarni ham juda chuqur o'rgandi va xalq og'zaki ijodi o'zi qonida bor yana o'rgandi uni xalq dostonlarini bu tog'ay murodniki to'g'ri baho beradigan bo'lsak an'anaviy yo'nalishni yanada yangiladi ya'ni modern darajasiga chiqardi modernistik yo'nalish emas ya'ni an'ana ichidan tug'ildi bu an'anani yangiladi bu yangilash o'z o'zidan bo'lmaydi o'sha jahon adabiyotini chuqur o'rganish bilan bo'ladi masalan saj emas bu juda o'sha xalq ohanglarining bir o'ziga xos bir ixtirosi bu bunday ohanglar o'z o'zidan tug'ilmaydi tog'ay murod asarlarining mangulugini ta'minlaydigan omillardan biri uning asarlari poeziya shu'lasi bilan to'lg'anganligida bu nazm bor buni ichida eng asosiy unsur nazm bu mo'jiza tog'ay murodni asarlari kutilmaganda favqulodda uni avvallar osonday ko'rindi ba'zilarga ba'zilar uncha tan olmadi lekin qaradiki hazil emas chunki masalan Abdulla Qodiriyni o'sha jo'yish xalqi agar tarjima qilinsa yutoqib o'qiydi men ishonaman tog'ay murodni ham shunday jo'yish esa u intellektual sanoqli kitobxonlarga mo'ljallangan ataylab mo'ljallab yozmagandir lekin mo'ljallangan chunki o'sha o'zini tarjimonlari ham katta katta olimlar ham bir narsa tushuntirib ham bera olayotgani yo'q bir narsa tushuntirayotgani ham yo'q amerika xalqlarida mana Qodiriy haqida shunday aksiyada eshitdik juda sevgi bilan o'qiyotganligi tog'ay murodni ham xuddi shunday o'qiydi mana rossiyalarda tarjima bo'la boshladi adabiyot faqat o'sha Hemingway Kafkanikiga o'xshagan bo'lmaydi Qodiriynikiga Odil Yoqubnikiga tog'ay murodnikiga o'xshagan ham bo'ladi agar bular zo'r bo'lmaganda masalan Odil Yoqubnik butun o'sha o'zini davridagi buyuk zotlar tan olmasdi tog'ay murodni ham shunday mana bizni hamma tanqidchilarimiz ulug' yozuvchilarimiz tan oldi xalq tan oldi sevib o'qiyapti faqat endi bu tog'ay murodni ichki ilmiy xususiyatlarini olimlarimiz yoritib berish kerak nimasi bilan bu yangilik bo'ldi tog'ay murodni eng buyuk insoniy sifati shundaki u hech bir yuqori mansablarga intilmadi masalan qulay sharoitlarga intilmasdan butun hayotini shu adabiyotga fido qildi so'z bilan emas amalda boshqalar so'z bilan aytadi men fido bo'ldim bundaqa masalan men ham aytaman lekin u indamasdan adabiyotga fido qildi o'zini boshqalar mansabga intildi ana shu qalbini omon eson saqlab qoldi tog'ay murod
Mana shunga e'tibor berish kerak. Va yana ikkinchi bir narsa Tog'ay Murodga o'xshagan boshqa tengdoshlari paydo bo'lishi adabiy muhitni juda ham kuchli bo'lgani natijasidir bu. Bular juda takrorlanmas go'zal ijodkorlardir. O'sha paytda Sharof Rashidovning muhitida bo'lgani uchun, yozuvchilar ruhan juda baland bo'lgani uchun, sharsharay deganda muhit, muhit deganda nima? Shiriyat bayramlari, adabiyot fondi bor edi, targ'ibot tashviqot byurosi bor edi. Bularni hammasi juda katta bir muhtasham bir ko'rinishga ega edi yozuvchilar va ularni so'zlarini Sharof Rashidov Alloh rahmat qilsin jamiyatda o'tkazadigan qilib qo'ygan. Mana shunday bir ruhan ishonch juda kuchli edi. Mana shuning uchun Sharof Rashidov davrida adabiyot gurulladi. Mana Tog'ay Murodni asarga qarang, otamdan qolgan dalillar. Ko'ryapsizmi? Tog'ay Murod asari shu Ziyodulla Polvon, otamdan qolgan dalillar qahramonlari orqali aytish mumkinki, bir o'lkaning bir olis bir qishlog'ida ham shunday go'zal, daqiq fikrlaydigan, oriyatli bir insonlar, nozik fahm egalari borligini, shunday nochor davrda ham shular shu hamiyatini saqlab qolganini, butun dunyoda biron bir xalqdan kam bo'lmaydigan bir fikrlaydigan, nozik o'y, nozik fahm bir insonlar bor ekanligini dunyoga ko'rsatdi. Bu hali ko'p tillarga tarjima bo'ladi, men ishonaman. Boshqa xalqlar ham sevib o'qiydi. Mana shu Tog'ay Murodga o'xshagan ijodkorlarning chiqishida biz yozuvchilarga ruhan juda ko'p yordam berishimiz kerakligi. Bizning yozuvchilarga yordam berishimiz u yozuvchiga emas, adabiyotga. Chunki adabiyot masalan ko'p narsalarni chetga surib yuboradi, lekin yozuvchi har bir eshik og'asiga ta'zim qilishi mumkin. Adabiyot ta'zim qilmaydi. Adabiyot dinleydi. Fakat biz adibke yordam berişimiz gerek. Tog'ay Murod 1999-yilda O'zbekiston xalq yozuvchisi unvoni bilan mukofotlangan. 2003-yilning may oyida Toshkentda vafot etgan. Bugun O'zbekiston xalq yozuvchisi Tog'ay Murod tavallud topgan kun. Dasturni Durdona Madiyeva tayyorladı.